Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni kuzatuvchilari, obunachilar. Bugun Jizzax kaptar bozoridan tayyorlagan lavhalarimizni davom ettiramiz. Jizzax kaptar bozori har yakshanba kuni bo'ladi, soat 7 dan 11 gacha. Bo'laylik, moshinlar bor ekan. Videolarimizga like bosinglar, birma-bir kaptarlarni ko'rsatamiz. Bu eski yilimizni oxirgi videosi, xudo xohlasa yangi yilda ham ijodimizni davom ettiramiz. Like, подписка ni ayamay bang'illatib bosaverasizlar. Siz ham shu holatga kelasiz. Ha. Hozir endi mramorga uramizda. Mana bu mramorlar nechi pul ekan? Dumi qoralar. Dumi qoralar mramorlar. 100 mingdan dumi qora ham, mramorlar ham. Dumi qora tozalar turibdi. Mana bu udicha nechi pul ekan? 100 ming. Bu ham qimmat ekan. Ikki, farqi yo'q. Nechi pul ekan? Bu shekachi. 270 ming. Bu ana yo'qotganingiz emasmi? Yo'qotgan to'pdan. Topdingiz. Ana kanga qo'yib qo'ymasin. Uchi o'ynaydigan. Qilib qo'yardi, yo'qotgan. Bari uchi o'ynaydigan. Nomeringizni ayting. 91lik 91lik 598 598 32. 32 32. Bari uchadigan kaptarlarni boqadilar, aloqaga chiqarasizlar. Har xilidan bor. Mramorlar, dumi qo'ralar, shiykalar hammasi bor. Uchirib boqadilar. Mana shu shekan bitta o'yinda bir ko'ring. Oqlar. Mramor. Mana bu qizg'ish mramor nechi pul ekan mana ular? Kimniki ekan bu? Qizg'ish mramor. 200 ming aka, qizg'ich. Ikkovi hammi? 200 dan, bular 100 dan. 100 dan 200 dan ekan. Chiroyli narsa ekan. Oqlarni nom qiling bir aytib. Qani oqlarni? Bu bari Jizzax toqlari. Yenilarga cho'tki, yosh молодой yigitki. Ikkita uchta o'yini bor, 2 soat, 3 soat yuradi. Soat, 4 soat yurar ekan. Ikkita, uchta o'yini bor ekan. Maladoy ekan. Qaysilari yaxshisi? Eng zo'ri. O'zi yo'qolib ketadigani. Kaptarda ham yetkazmaydi o'ziga, отдельно Kaptar yuradi. o'zi uchadigan, kaptarda ham yetkazmaydigan. Eski o'zimiz Jizzaxni oqlari tumshug'i. Jizzaxni oqlari, tumshuqlari ham o'rtacha 6 средний. soatgacha yuradi kaptar. 6 soat, 7 soat yurar ekan. Konkretli kaptar. Bular nechi puldan? 250 ming, 300 ming. 250 ming, 300 ming. Mana Jizzaxni oqlarini so'raganlar. Xolos, o'shani bolasi bor, mana. Puli yengil bolasi bo'lganligi uchun 50 ming so'm. 50 ming so'm Boyagi ekan. 6 soatlab yurgan yigitga bolasi. Nomeringizni ayting. 91lik 91lik 188 188 92 92 99. 99. Aloqaga chiqarasizlar. Javob. Kaptarlar shunday yotibdi. Mani Tataristonlik bo'ladi, nimaga? Mana qarang, yana 10 ming qo'shani bonusga men berib yuboraman. Mana har xil Tushirasan. Nechi pul ekan? Kattaga kirib. 180 ming deb men ham berib yuboraman. Bo'ladimi? Ana aksiya senga. Nechi puldan bular, Bahodir aka? Qaysisi? Mana oqlar 200, 300, 200, 300. 250. Bir ikki nomeringizni so'rashdida. Nomeringizni aytib yuboring. O'sha eski 91lik 91lik 626 626 1975. 1975. Odacha maladoy. Do'qchibiydan chiqqan 300 ming. 300 ming ekan buni. Sal ko'zlari, ana bunaqalari ko'rinmayapti. Mana shu yerda telefon qilaverasizlar. Asman modacha bu 200 ming. Kaptarlar 300 ming ekan. Ikkovi parmi? Eron. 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 Ikkovi parmi? Nomeringni ayt. 99'li 99lik 629 629 49 23. 49 23. Qo'ralar bor ekan. Qora chuvatlar nechi pul ekan? 100 mingdan. Nechi nomeringiz? 99lik 749 44 13. Mana ular ham Ya, mana uni nechi pul ekan mana mramor. Shular zo'r ekan. 600 ming ekan mana. Bular ham zo'r ekan. Oqlar-chi, oqlar. Oqlar bunga 500, qolganlarga 200 dan so'rayapti. Oq chubasiga Oq chubatilar mana. Nechi nomeringiz? 88lik 88lik 004 004 41 45. 41 45 ekan. Uchgan hammasi uchirib Uchgan uchirib ko'rsatar ekanlar. Reklamaga kelganmi? Tushunmayapsan, Ha, tushunmayapti reklamaga. Nechi pul ana qizil? Qizillar 200 ming. 200 ming ekan qizil. O'zini videoga olib. Sizlar qancha ekan size chubatilar? 400 ming. Shapkalari ham zo'r ekan. Ikkita bolasi 200 ming ekan. To'g'ri, shu 200 ming. Nomeringiz nechi? Oq chubatlar ham 88lik 222 27 70. 400 ming ekan. Yer. O'zi aytgani. Mana bular nechi pul ekan? Mana shularni ham klienti yaxshida. 100 mingdan ekan mana. Kelishtirib olaverasizlar. 80 mingga ham beradilar. Nechi nomeringiz? Nomeringiz? Nomerim 91 91lik 208 208 20 02. 20 02. Mana. Gaplashaverasan. Kallasi bu yerda qolib ketdi-da. Ha, chiroyli mana. Doktor bari. To'pchi o'ynaydigan bari. Mana mramorlar. Mramorlar nechi pul ekan? 100 mingdan ekan mramor. Sizech, sizak. Sizak ham 100 ming ekan. Bari uchadi. Sizaklar. Bari yo'q. Nechi pul ekan bu? 200 deyapmiz. 200. Mana ular nechi pul ekan mana u? Qizg'ishlar. 150 ming ekan. Oq ironlar mana par-pari bilan, jup-jupi bilan mana bular toza, ko'zlari ham, tumshuqlari ham chiroyli narsachalar ekan. Nomeringiz nechi edi? 97 97lik 265 290lik 97lik 264 05 75. Bular nechi pul deysiz parini? Pari 1 million. Qo'ralarchi? Qo'ra mana ular, qizilcha. 300 ming, 400 ming. 300 ming, 400 ming mana shu. Tasma mana Size Udi Kosollar. Bular bari uchganmi? Uchadimi? Ha, katakni ichida ham o'ynar ekan mana. Chiroyliligini qaranglar mana. Ayallari. Bular nechi puldan pari? Jupi 500 ming, 600 ming. Jupi 500 ming, 600 ming ekan. Uchib odamga uchirib ko'rsataman. Uchirib ham ko'rsatar ekanlar. Mana bunaqa narsa bo'lmaydi. Uchirib ko'rsatar ekanlar. Hozir qishda katakda yotibdi. Yozi bilan tashqarida yuruvdi ular. Qarang, nomeringizni ayting, Baxtiyor aka. 95 95 lik 470 470 54 58 54 50 50, boshdan aytaylik. 95 95 lik 470 470 52 58. 52 58 mana. Gaplashaverasizlar. Mana qizg'ish mramor nechi pul aka? Baxtiyor akamniki ekan bu ham. Qizg'ish mramoringiz. Erkak bu, erkak. Erkak ekan. Nechi pul deyapsiz uni? 300 ming deyapman, kami bor. 300 ming deyapman, kami bor. Kelishtirib beraman. Ishlaydi, ya? Ha, shu ishlagan bari bular, katta-katta. Mana dorilar bor, har xil dorilar. Yuraveradi. Bemalol qo'yaveradi. Hali uchgan yo'q. Bular oqchubatlar kimdan aka? Agar sizda bo'lmasa 2 kun qanchasini bo'ylab qo'ydik. Uchganiga. Aka, cho'tga reklama qiling. Bugun Siznikimi? Bugun sotilsa pul zarar. Nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting. 1996 Necha? 95lik 95lik 230 230 8 17. 38 17 mana oqlar. Necha soat uchadi oqlar? 4 soat, 5 soat. 4 soat, 5 soat uchar ekan. Telefon qilaverasizlar. O'zi boshqasi bo'lmaydi, shular qo'yib. Xolos. 300 ming. Parasimi? Oqlar nechi pul ekan? 100 ming, 200 ming. Bular qancha ekan? 100 ming. Bu nechi pul ekan? 100 ming so'm. 100 ming so'm ekan mana. Sariq qopqonlardan chiqqan. Ha, qapqon. Erkak. O'ynay, uchadi, ha, bular uchirasiz. Uchi o'yinga kirib bo'lgan. Uchib o'yinga kirib bo'lgan. Nomeringizni ayting. 97 97lik 327 327 31 11. 31 11 ekan. Telefon qilaverasiz. Hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bugungi lavhalarimizni yakunlaymiz. Podpiskalarni bosib qo'yinglar, layklarni bosib qo'yinglar, kommentariyalarga nimalardir deb yozib qo'yinglar.